Bugün kunda bandlikni ta'minlash masalasida shaffof axborot texnologiyalariga asoslangan samarali tizim yo'lga qo'yilmoqda. Bu o'z navbatda yurtdoshlarimiz uchun ham keng imkoniyat demakdir. Ta'assufki, shunday sharoitda ham ba'zan kimnidir pul evaziga ishga joylab qo'yishni va'da qiladiganlar uchrab turibdi. Surxondaryo viloyati Termiz tumani ma'naviyat va ma'rifat bo'limi mutaxassisi ana shunday huquqbuzarlikni sodir etganlikda ayblanmoqda. Gap shundaki Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Surxondaryo viloyat boshqarmasi tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari bilan hamkorlikda Termiz shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda Uzun tumanida yashovchi shaxs fuqaroni harbiy sohaga yuqori lavozimlarda ishlovchi tanishlari orqali ishga kiritib qo'yishiga ishontirib va'da beradi va xolis xizmati uchun 10,000 AQSh dollari berishni so'raydi. Belgilangan kuni hojatbaror oldindan 7,000 AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olinadi. Ma'lum ki hayotda oson, ayniqsa qing'ir yo'l bilan keladigan pul hech kimga baxt olib kelmaydi. Aksincha hayotini bir daqiqada ostin-ustin qilib yuborishi mumkinligini ba'zi bir kimsalar tushunib yetishganida edi. Jamiyatda firibgarlik, tovlamachilik, korrupsiya kabi holatlar uchramagan bo'lar edi. Ana shunday kimsalardan yana biri bilan bog'liq yana bir holat aniqlangani esa achinarlidir. Departamentning Denov tuman bo'limi tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati va prokuratura xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Oltinsoy tumani tibbiyot birlashmasi ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasi tibbiy og'asi fuqaroning ishonchiga kirib, tibbiyot birlashmasiga hamshiralik vazifasiga tibbiyot birlashmasi rahbarlari orqali ishga kiritishini va'da qiladi. Buning uchun undan 500 AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Eslatib o'tamiz, har ikkala holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Malohat Mingliqulova, Azizjon Haytqulov, Yoshlar.